Jizzax viloyatidagi Zomin milliy tabiat bog'ida Zomin Ultra 3-chi xalqaro tog' ultramarafoni bo'lib o'tdi. O'zbekiston madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan tashkil etilgan ultramarafonda professional sportchilar va havaskorlar o'z imkoniyatini sinovdan o'tkazishdi. Ochiq osmon ostida chodirlarda 2 kun tanaga quvvat beruvchi xushmanzara makon, salomatlik uchun foydali mashg'ulot, inson va tabiatni uyg'unlashtirgan Zomin Ultra xalqaro marafoni. O'zbekiston madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan an'anaviy tashkil etiladigan mazkur tadbir yildan yilga ommalashib, ekstremal sharoitlarni xush ko'ruvchilar uchun doimiy lokatsiyaga aylangan. Bu marafonga qatnashdan oldin biz ancha jismoniy mashqlar bilan shug'ullanganmiz, chunki 21 kilometr bu qisqa kilometr emas, oz fursatda ham yetib kelamiz. Vaqt qo'yilgan 5 soat mobaynida yetib kelish. Maqsadimiz bu marafonda qatnashishdan jismoniy imkoniyatlarimizni tayyorlab borish, ya'ni ruhimizni sinash. Odamlar bu yerga yaxshi kayfiyat uchun, networking uchun keladi. O'zi umuman bu yerga bir-biriga o'xshaydigan odamlar keladi, ya'ni qanaqadir maqsadlari bor, pozitiv yashaydigan. Men 10 kilometr yuguraman. Zominda tong otdi. Demak, dastlabki 50 kilometrlik masofaga yuguruvchi ishtirokchilar start chizig'ida. Turkiston va Molguzar tog' tizmalarining xushmanzara qiyofasi ushbu masofaga yuguruvchilarga hamrohlik qiladi. Marshrutning eng baland nuqtasi dengiz sathidan 2500 metr balandda joylashgan. Shundan so'ng 21, 10 va 2 kilometrlik masofaga yuguruvchilar start chizig'idan belgilangan marshrut bo'ylab yugurishni boshladi. Birin-ketin belgilangan masofalar ortda qolib, ishtirokchilar finishga yaqinlashmoqda. Kuchli ishtiyoq va o'ziga bo'lgan ishonch tog'da kuzatiladigan yomg'ir havoni yengib o'tdi. Barcha finishga oshiqmoqda. Я участвую третий раз. 3-chi bor marafonda ishtirok etishim, 2-chi bor g'oliblikni qo'lga kiritdim. 3 yil ichida kerakli tajribani to'pladim. 1-chi yilda 50 kilometr masofa men uchun qiyinchiliklar tug'dirgandi. O'tgan va bu yilgi marafonda masofani qiyinchiliklarsiz bosib o'tdim. Bu yilgi marafonda esa yig'gan tajribalarim qo'l keldi hamda g'oliblikni qo'lga kiritdim. Samarqanddan keldim. Zomin marafonida 1-chi marta qatnashdim. 1-chi marta qatnashdim bilan birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. 10 kilometr yugurdim. Boshida 5 kilometr qiyin bo'ldi, yuqoriga qarab yugurdik. Bu yilgi marafonda mahalliy ishtirokchilardan tashqari Buyuk Britaniya, Turkiya, Qozog'iston, Rossiya, Tojikiston, Pokiston, Erondan kelgan sportchilar va havaskorlarni ko'rish mumkin. Demak, Zomin Ultra marafoni o'z nomiga monand xalqaro tadbirlar sirasidan. Очень понравилось, очень классно в горах вообще первый. Menga juda ham yoqdi. Tog' marafonida birinchi bor qatnashishim. Bu format ishtirokchilar uchun juda ham foydali bo'ldi. Boisi tekis yo'ldan ko'ra turli qiyinchilik larga ega tog' marafonlari insonni yanada chiniqtiradi. Zomin marafonida 2-chi bor ishtirok etmoqdamiz. Tanlangan manzil juda ham hayratlanarli va tasavvurlarga boy manzil. Hindistonlik do'stlarimiz bilan 2 kilometrlik masofada ishtirok etdik. Tog'dagi baland pastliklar sabab biroz qiynaldik, ammo hammasi ko'ngildagidek bo'ldi. Bu marafon o'z salomatligimizni mustahkamlash uchun yaxshi imkoniyat bo'ldi. Zomin ultra marafoni tashkiliy hamda ishtirokchilarining soni jihatdan yilda yilga nufuzini orttirmoqda. Shuningdek, aynan ushbu manzilda marafonning o'tkazilishi turizmga ham qiziqishni kengaytirmoqda. Yildan yilga ishtirokchilarning soni ortmoqda, deydi tashkilotchilar. Birinchi marta Zomin Ultra ultramarafonni tashkillashtirganimizda 600 ta ishtirokchi uchun tayyorgarlik ko'rgan edik. Unda ham lekin qiziqish ko'p bo'lgani tufayli 700 ga yaqin odam qatnashgan edi. 3-chi marta mana bu yil o'tkazilishi, bu yil 3000 dan ortiq ishtirokchi kelgan. Shundan so'ng g'olib va sovrindorlar tantanali ravishda taqdirlandi. Zomin Ultra 2023 marafon ishtirokchilari va mehmonlari ochiq osmon ostida elektron musiqa ohanglariga jo'r bo'lishdi. Qoraqumning hali kashf etilmagan nuqtalari bilan tanishdi. O'zbekiston madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi ushbu Zomin Ultra marafoni orqali dunyoning 4 qit'asidagi xalqlar va madaniyatlar o'rtasida asrlar osha davom etayotgan madaniy diplomatiyani yanada barq urishiga xizmat qilmoqda.